25 may respublikamizning barcha maktablarida so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari bo'lib o'tdi. Albatta bu tadbirlar yoshlik davrini eslatuvchi bayram tusini olib, barchani birdek xursand qildi. Ushbu tadbirlardan so'ng o'quvchilarga yozgi ta'til boshlanib, maktab bitiruvchilari oliygohlarga kirishga tayyorgarlik ko'rishadi. Barchaning esida birdek yaxshi xotirlanadigan tadbirga sinfdoshlari orasida o'zini ko'rsatish uchunmi yoki boshqa maqsaddami, voyaga yetmagan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan o'quvchilar orasida ota-onasining yoyinki akasining avtomobilini boshqarib, o'zining va boshqalarning hayotini xavf ostiga qo'yib harakatlangan o'quvchilar uchramoqda. Ushbu holatlar bo'yicha qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtinchalik jarima maydoniga 2023 yıl 25 may günü Guliston şahar Guliston ko'chasida harakatlanib kelayotgan avtomobil to'xtatilib, hujjatlarini tekshirishdan tekshirgan vaqtimizda bu haydovchi hujjatlarini taqdim qila olmadi. Bu haydovchi maktab o'quvchisi ekanligi ma'lum bo'ldi. Tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirib, yarim majburiyatiga vaqtincha olib kelindi. Bu holat qanday takrorlangan? Tengdoshlarimga tavsiyam yo'q. Hurmatli ota-onalar, voyaga yetmagan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandlaringizga avtomobil boshqaruvini bermang. Farzandingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmang.